Baqlajonli salat yoki baqlajonli yaponskiy desa ham bo'ladi. Ikkita o'rtacha kattalikdagi baqlajonni archib olamiz. Po'stlog'i taxir chiqaradi, shuning uchun archib tashladim. Keyin salatni kubik qilib to'g'radim. Buni salomga qilib to'g'rasangiz ham o'zi ham chiroyli chiqadi salat. Baqlajonli salatlarda hammasi ham yoqadi, juda mazali. Buni sovuq suvga tuz soldim va 20 minutga qo'yib qo'ydim. 20 minutdan keyin suvi mana shunaqa to'g'rang, nima kirga o'xshab rang ajratdi, suvini to'kib tashladim. Bir qoshiq un soldim. Uni yaxshilab aralashtirsam kamdek tuyuldi, yana bitta qoshiq so'rdim. Shunda ikkita baqlajonga 2 qoshiq unga to'g'ri keladi. Bodringlarim ham o'rtacha kattalikda 10 dona. Salomga qilib yubormoqchi edim, baqlajon to'rtburchak to'g'raganim esimga tushib to'rtburchak qildim. Qizigan boyda baqlajonlarni qovurib olamiz. Shunaqa tillarang bo'lgunicha. Bodringni po'stini olib qilsangiz undan ham zo'r chiqadi. Men tishim og'riyotgani uchun sal qiyin bo'lyapti, lekin mazasi zo'r. Pomidorni ham to'rtburchak qilib to'g'rab yubordim. Pomidorimni navi qattiq bo'lganiga o'rtasini oplashaman. Videoga olyapman deb o'ylabman, tushmay qopti. Bitta piyoz va ikkita bolgarskini yengil qovurib yuborganman moyga. Shuni ham aralashtirib yubordim va chesnokni, yarimta chesnok, katta chesnokida uni ezg'ilab so'vorganman. Shu joyda ko'katlar solsangiz ham zo'r bo'lardi. Bizda xushxo'r va zo'r chiqdi.